Jiyan, o'g'lim bilan urushasanmi? La, urushmayman. Gup beraman. Ushaman. Qani, kim? Tura qol urush. Dada, meni грыжа m bor. Bora qol urush sening pataringni. Ey, nechinchi sinfsan o'zi sen? Uchinchi sinfman. Uchinchi sinf? Men to'qqizinchi sinfman, yo'raman. Nima deding? Iya, tushunmas ekan. Bobomga aytaman, ishkal bo'ladi, qarab turing urushtirganingiz uchun. Bobo, ishkal. Zoktop kolonda. Yana nima ishkal bo'lyapti? Bobo, dadamni qarang, katta odam bilan urushtirib yotibdi meni. Ey, padaringlarni shoshmay tur. Shht, ey qo'shni, o'g'lim bilan urushasizmi? Ye, uyaltirmang, 85-yil kap-katta odam bo'lsak, xijolat qilmang. Aroqmi? Qani kim bilan urush kerak? Tura qol urush. Грыжа m bor, dada. Захват olaman hozir. Ha, xo'p. E, nechinchi yilsan o'zi? 85-yilman. Men 83-yilman. O'ldiraman, tushundingmi? E, nima deding? O'g'lim boya nima qiluvdi? Ye, tushunmas ekan. Voy, xo'roz.